15-chi qism, 6-chi parcha. Sabr doim kerak. Yunus ibn Yaziddan rivoyat qilinadi. Men Robiya ibn Abu Abdurrahmondan eng kuchli sabr haqida so'raganimda, musibatga yo'liqqan kuni xuddi boshinga kulfat tushmagan kundek bo'lishidir deb javob berdi. Ibn Abu Dunyo rivoyati. Banda hayotda turli sinov va musibatlarga duch kelishi tabiiy. Shunday hollarda nima qilish kerakligi oyatning davomida o'rgatilmoqda. Ular musibat yetganda, albatta biz Allohnikimiz va unga qaytguvchimiz deydilar. Ana o'shalarga Parvardigorlaridan salovat va rahmat bordir. Ana o'shalar hidoyat topgandirlar. Demak, mo'min banda boshiga tushgan musibatni Allohdan bilib, unga sabr qilishi, istirjo aytishi va Allohdan savob umidida bo'lishi kerak. Shunda unga Allohning salovati va rahmatlari yog'iladi. Musibat yetganda istirjo aytish haqida quyida to'xtalib o'tamiz. Musibatga sabr qilish sabrning eng qiyin turi hisoblanib, savobi ham boshqalarnikidan ulug'roq. Shu ma'noda Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu Qur'ondagi sabr 3 xildir. Alloh taoloning farzlariga, ya'ni to'at ibodatga sabr qilish. Bunga 100 daraja beriladi. Alloh taolo harom qilgan narsalardan tiyilishga sabr qilish. Bunga 600 daraja beriladi. Musibatning ilk pallasida sabr qilish. Bunga 900 daraja beriladi degan. Boshqa oyatda shunday deyiladi. Ey mo'minlar, mol-u jonlaringizda imtihon qilinasizlar. Va albatta sizlardan ilgari kitob berilgan kimsalar va mushriklar tomonidan ko'p aziyat, malomat eshitasizlar. Agar ozorlarga sabr toqat qilsalaringiz va Allohdan qo'rqsalaringiz najot topasizlar. Chunki bu sabr va taqvo ishlarning maqsadga muvofiqidir. Oli Imron surasi 186-oyat. Ushbu oyatda Alloh taolo rasuliga tasalli berib, u zot ashoblari bilan kofir va mushriklardan ko'p aziyat chekishlari, jonlari va mollarida sinovga uchrashlarini ma'lum qiladi. Zero bu dunyo imtihonlardan iborat bo'lib, mo'min kishi bu to'siqlardan faqat sabr toqat bilan o'ta olishi mumkin. Musibatga sabr qilish deganda uni keng qalb bilan qabul qilib, o'zini xuddi ne'matga erishgandek tutish va Allohdan savob umid qilish tushuniladi. Alloh taolo aytadi: "Albatta biz to sizlarning orangizdagi bizning yo'limizda mol-u jonlari bilan jihod qiluvchi va yaxshi yomon kunlarda sabr qiluvchi zotlarni bilgunimizcha hamda sizlarning holi xabarlaringizni tekshirib, yuzaga chiqarmagunimizcha sizlarni imtihon qilamiz." Muhammad surasi 31-oyat. Alloh taolo kim mo'min u kim munofiq, kim xolis u kim riyokor ekanini bilishi uchun sinaydi. Farovon zamonida hamma birdek ko'rinib, ko'plar yaxshilik qilib, xayr-u saxovat ishlarini amalga oshirishi mumkin. Bunda kim aslida kim ekani bilinmay turadi. Ammo qiyinchilik yetib, musibatga duchor bo'linganida esa haqiqat oshkor bo'ladi. Sara puchak ajraladi. Xuddi oltin va kumush olovda toblanib, sifati aniqlanganidek, haqiqiy mo'min sinovlarda toblanadi. Qalbi poklanadi va sabr toqati bois Allohning roziligi va yuqori maqomlarga erishadi. Musibatga chiroyli sabr qilish o'sha musibatning zararini kamaytirib, bandaning fikru xayolidan noxush xotiralar ko'tarilishiga yordam beradi. Qur'oni Karimda Luqmon Hakim tilidan shunday deyilgan: "Ey o'g'ilcham, namozni to'kis ado qil. Yaxshilikka buyur. Yomonlikdan qaytar va o'zingga yetgan balolarga sabr qil. Albatta, mana shu puxta ishlardandir." Luqmon surasi 17-oyat. Demak,
Mo'min banda namozni buyurilganidek ado qilishi, odamlarni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytarishi va bu yo'lda har qanday qiyinchilikka sabr etishi kerak. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.